To'g'ri, masalan, Technovice texnologik rivojlanish marafonidan ham xuddi shunday maqsadlar ko'zlangan, ya'ni ushbu marafon innovatsion texnologiyalarga qiziquvchan yoshlarni aniqlash, qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirishga mo'ljallangan. Ha, innovatsion ishlanmalarni joriy etish ilmiy amaliy markazi hamda yoshlar akademiyasi hamkorligida tashkil etilgan va salkam 3 oydan buyon davom etib kelayotgan Technovice texnologik rivojlanish marafoni ham shu kunlarda yakuniy bosqichga yetib keldi. Mavzuni hamkasbimiz davom ettiradi. Siz ko'rayotgan yoshlar oddiy talabalar emas, eng yaxshi innovatsion loyihalarning egalari, yangi startaplar, qiziqarli kashfiyotlarning mualliflaridir. Yurtimizning yaqin 10 yillikdagi innovatsion taraqqiyotini ularning g'oyalari misolida tasavvur qilish mumkin. Innovatsion ishlanmalarni joriy etish ilmiy amaliy markazi va yoshlar akademiyasi bilan birgalikda o'tkazilgan Technovice texnologik rivojlanish marafoni har doimgidek ko'plab innovator yoshlarni kashf etdi. Keling, ular bilan tanishamiz. Azbek Hayitov tomonidan yaratilgan VR texnologiyasi bilan ishlaydigan virtual laboratoriya ayniqsa ta'lim jarayonida juda asos qotadi. Sababi uning yordamida barcha amaliy mashg'ulotlarni o'quvchi virtual shaklda bajarishi mumkin. Nafaqat universitetlarda, balki maktab yoki kollejlarda imkoniyati yo'q texnologiyani sotib olib, uni ishlatishga. Biz agar virtual reallik olamini ishlatadigan bo'lsak, texnologiyani kerakli qismini virtual olamga ko'chirib olib turib, biz o'zimizni talabalarga, o'quvchilarga berish imkoniyati orqali salohiyat oshirishimiz mumkin. Robototexnika asoslar laboratoriyasini biz hozir maktab, universitet yoki kollejlarda уже tadbiq qilishimiz mumkin. Yana bir loyiha ko'rish qobiliyati cheklangan insonlarga smartfonlardan tezkor foydalanish imkoniyatini beradi. Bizga ma'lum, bugungi kundagi mobil telefonlar hammasi sensor monitor bilan jihozlangan, ya'ni siz monitorni ustiga birinchi qarashingiz kerak, keyin kerakli bo'lgan simvolni ustiga bosishingiz kerak. Agarda siz o'sha simvolni ko'ra olmasangiz, siz o'sha simvolni kirita olmaysiz. Ana shu muammoni hal qilish uchun men maxsus klaviatura taklif qilyapman. Bu klaviatura yordamida bu Braille alifbosida kodlangan ma'lumot kombinatsiya, ya'ni o'sha Braille alifbosidagi kombinatsiyalardan foydalanilgan holatda alifbodagi barcha harflar hamda raqamlarni kiritish mumkin. Va ko'rmagan holatda ham mobil telefonni bemalol tezkor vaqtni tejagan holatda siz ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin va mobil telefondan foydalanishingiz mumkin. Hozirda buni ishlab chiqarish narxi 150 ming so'm tashkil qilyapti. Odamlarga birinchisini boshlang'ich etapda biz bepulga tarqatmoqchimiz. Bepulga tarqatilgandan so'ng baribir bu biznesga yo'naltirilmagan loyiha, shunchaki odamlarni qulay sharoitlar yaratish. Tibbiyot muassasalarida ishlatib bo'lingan bir martalik tibbiyot vositalaridan yuqumli kasalliklar tarqalishini inobatga olib, ultra binafsha nurlari yordamida ularni zararsizlantirishga mo'ljallangan mana bu loyiha esa MedClean deb ataladi. Bir martalik tibbiy buyumlarni, tibbiy vositalarni dezinfeksiya qiluvchi moslama hisoblanadi. Buni barcha tibbiyot muassasalarida qo'llashimiz mumkin. Buning vazifasi ishlatilgan tibbiy buyumlarni utilizatsiyagacha yoki chiqindi idishlariga, katta chiqindi idishlariga tashlaguncha dezinfeksiya qilishdan iboratdir. Buni ishlash mexanizmi juda ham oddiy. Oddiy chiqindi idishiga ultra binafsha nurlari joylashtirilgan. Bu barcha tibbiy buyumlarni dezinfeksiya qila oladi. Ishlash mexanizmini ko'rsatib beraman. Bunda bu ezib ochilganda svet o'chadi, ultra binafsha nurlari chiqindilar tashlanadi, yopilgandan keyin ishga tushadi. Bu ochilganda hech qanday insonga zarar keltirmaydi, yopilgandan keyin dezinfeksiya ishlarini boshlaydi. Xuddi shu yo'nalishdagi yana bir loyiha maktab o'quvchilari tomonidan ham yaratildi. Bu bolalar marafonning eng yosh ishtirokchilaridir. Bu avtomatik tarzda ochiladi, ya'ni chiqindilarni avtomatik tarzda ochib yopadi. Masalan, buni ochaman, qo'yaman va u avtomatik tarzda yopiladi. Buni qulayliklari shundaki, u hattoki gaz sensori ham mavjud. Ya'ni gaz borligini sezsa, u shu zahot yo'q, shuni bildiradi svetodiodlar orqali. Leytenant Oybek Dehqonov tomonidan yaratilgan tibbiy ma'lumotlarning avtomatlashtirilgan o'lchov tizimi esa harbiy xizmatga nomzodlarni saralash jarayonidagi shaffoflikni ta'minlaydi hamda vaqtni tejaydi. Inson tanasini mana ko'rib turganingiz datchiklar yordamida ham bo'yini o'lchaydi, ham og'irligini o'lchaydi, ham inson o'zi ekanligini rasmga oladi yuz qismini. Hamda asosiysi oyog'ini yassilik darajasini ham aniqlab beradi. Hamda tana vazni indeksi bor. Oldingi holatda 30 tagacha odamni qabul qila olardi. Buni raqamli tarzga o'tkizsak, bu narsa undan ancha, ya'ni 10 barobar tezlashtirish mumkin. 200 ta 300 ta nomzodni ham saralab, o'sha qabul qilib tibbiy ko'rikdan o'tkazish variantini, o'sha imkoniyatini beradi.
Технологик марафонда 40-дан ortiq loyihalar taqdim etildi. Vaqtingizni tejaydigan aqlli oyna, bolalarda ko'z-to'r pardasida hosil bo'luvchi saratonni aniqlaydigan, shifokor-bemor aloqasini yo'lga qo'yadigan innovatsion platforma, turli kasalliklar uchun yangicha dori vositalari, xidning birinchi belgisida yo'q gazni avtomatik o'chiradigan uskuna va yana ko'plab innovatsion ishlanmalar. Ularning har biri haqida alohida gapirish mumkin. Eng ahamiyatlisi shundaki, bu yoshlar o'z loyihalarini faqat moddiy manfaat uchun emas, balki jamiyatga, insonlarga foydasi tegishi uchun qaysidir yo'nalishni rivojlantirish uchun yaratishgan. Davlat tashkilotlari tomonidan ularning qo'llab-quvvatlanayotgani esa bu yangiliklarni amaliyotga tezroq joriy etishga, ularni yanada mukammallashtirishga xizmat qiladi.